بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسنى تطماقنا بزدرگه فرض قرغن، الله تعالىغا حمد و سنالر بولسن. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, bu yilgi ma'rifiy suhbatlarimizni Allohning zikri bilan qalblar orom topur deb ataganmiz. Alloh barchamizni o'zining zikri bilan qalbimizni orom topishini nasib etsin. Qalbi orom topgan, qalbi obod bo'lgan, qalbida Allohning o'zidan boshqa narsaning muhabbati qolmagan bandalardan bo'lishimizni nasib etsin. Zikrni turlari ko'p. Jumladan turli munosabatlarga bog'liq zikrlar bor. Ana o'sha zikrlarni Rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari qilib yurganlar. U kishidan o'rnak olib sahobai kiromlar ham qilishgan va shu shaklda asta-sekin musulmon ummati biridan biriga, avloddan avlodga o'tkazib bu zikrlarni joriy qilishib kelishgan. Ana o'sha zikrlarni tariqat mashoyixlari o'zlarining shogirdlariga ham o'rgatishgan, o'zlari ustozlaridan qanday qabul qilib olgan bo'lsalar, shu tarzda joriy bo'lishini ta'minotini qilishgan. Agar o'sha munosabatlar bilan qilinadigan zikrlarni ma'nosini, lafzini, munosabatini o'rganadigan bo'lsak, insoniyat tarixida barcha olamlarda o'sha munosabat borasida eng yaxshi so'z, eng go'zal gap mana shu zikr bo'ladi. Boshqa xalqlarda bunaqa gapning o'zi yo'q. Bo'lsa ham, demak, saviyasi past. To'g'ri kelmaydigan darajadagi holatlarda bo'lgan. Mana misol uchun boshlaydik. O'sha munosabatlarni zikri bir kecha kunduzni o'z ichiga oladi deydigan bo'lsak, eng birinchi zikr inson uyg'onganda bo'ladi. Uxlab yotuvdi, uyg'ondi. Ko'zi ochildi, o'zini demak uyg'onganligini bildi, hayotga qaytdi, yana qaytganini his qildi. Chunki uxlaganda hech narsani bilmay yotgan edi. Agar Alloh xohlamasa, turmay ham qo'yaverar edi. Ko'pchilik yotganidan keyin turmay qolyapti. Ana yarim o'rik bo'lgan odam uyg'ondi, o'ziga keldi, hayotga qaytdi. Ana shu yerda nima deyish mumkin? Boshqalar nima deydi? Xohlagan gapini aytadi. Birov yana ozgina uxlasam bo'lardi deydi. Birov voy kech qolgan, falon yerga borishim kerak edi deydi. Yana kimdir choyni kim qaynatadi deyishi mumkin. Nima desa deydi. Lekin mu'min inson, musulmon inson, zokir inson Alhamdulillahi allazi ahyana ba'dama amatana va ilayhi nushur deydi. Ma'nosi bizni o'ldirganidan keyin qayta tiriltirgan Allohga shukrlar bo'lsin va faqat u zotni o'zigagina yig'ilib borish bor. Ana. Demak, o'lim nima? Uyquni o'lim deb e'tibor qilinyapti. Alloh bizni uyg'otib uxlatib qo'ygan edi.
yarim o'lik holatga keltirib qo'ygan edi. O'zi ushab turuvdi. Nafas olishimizni ta'minlab turuvdi. Yuragimizni ishlashini, tomirlarimizdan qon oqishini ta'minlab turuvdi. Uzib qo'ysa o'zining ishida edi. Lekin bizni tiriltirishni iroda qildi, tiriltirdi. Shuning uchun u zotga hamd bo'lsin. Maqtov bo'lsin. Bizni o'ldirgandan keyin qayta tiriltirdi. Va albatta oxiratda yig'ilib borish ham o'ziga, boshqa hech zotga emas. Mana shu so'z uyg'ongan odam bolasi aytishi mumkin bo'lgan eng go'zal so'z shu. Eng yaxshi va o'rinli so'z shu. Bandaligini tan olishning oliy maqomi shu. Robbisini tan olishni yuksak maqomi shu. Ana banda bandaligini tan olsa, o'zini yaratgan zotni robligini tan olsa, u eng yaxshi banda bo'ladi. Eng xayrli, eng barakotli banda bo'ladi. Ana musulmonlar diniga amal qilsa, Rasul akram alayhissalotu vassalomga ergashsa, ana turganda mana shu duoni o'qiydi va uyqudan turgan odam bolasi aytishi mumkin bo'lgan eng go'zal so'zni, shukrni, hamdni, sanoni, Allohni tan olishni, o'zini banda ekanligini tan olishni go'zal ifodasini qilgan bo'ladi. Shuning uchun siz bilan biz imkonini qilib o'sha duoni yodlab olib o'qib yursak, ana shu zokirlarning qatoriga qo'shilamiz. O'shindek buyuk ma'noni ifodasida turgan bandalar safida bo'lamiz. Ana endi o'shani aytgandan keyin o'ng tarafi bilan yaxshi niyat bilan turiladi deyiladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom shundoq qilganlar. O'ng taraf degani mana o'ng tarafini ko'rpaga qaratgan holda haligi duoni o'qib o'rnidan turadi. Turganda yaxshi niyat bilan turiladi. Yaxshi niyat bilan turiladi. Hamma narsa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Bugungi kunim eng go'zal kun bo'ladi degan niyat bilan turadi. Bunga dalil shuki Rasul akram alayhissalotu vassalom fa'lul hasan, ya'niki yaxshi niyatni yoqtirar edilar. Shum niyatlikni mutlaqo yoqtirmas edilar. Hadis sharif. Ana nima bo'lar ekan, palonmikin, pistonmikin, bu bo'lib qolamanmikin, bu bo'lib qolamanmikin degan yomon niyatlarni xayoliga ham keltirmaydi. Faqat yaxshilik, faqat yaxshi umidvorlik ma'nosini o'zida mujassam qilgan holda mu'min banda o'rnidan turadi. Doimiy ravishda shunday bo'lib yurish kerak. Hamma narsani yaxshilikka yo'yish kerak. Hamma narsadan faqat yaxshilikni kutib, Allohning o'zi bizga shu yaxshilikni beradi degan niyatda yurish kerak. Shum niyatlik qilish, yomon narsalarni o'ylash, u bo'lib qolarmikan, bu bo'lib qolarmikan deyish insonning ruhiyatini tushiradi, o'zini demak dadilligini yo'qotadi, hadiksiraydigan har qadamida nima yomon niyat uni churg'ab oladigan holat bo'ladi. Unaqa odamning ishi mutlaqo yurishmaydi. Ana endi o'shundan keyin nima qiladi? Shundan keyin tahoratxonaga kiradi. Tahoratxonaga kirish ham bitta munosabat. Boshqalarni ko'raylikchi, tahoratxonaga kirganda nima qilishadi? Hech gap yo'q. Papiros chekadi, u qiladi, bu qiladi. Kiradi tahoratxonada, nima bo'pti? Nima bo'pti? Lekin ko'p odam shikastni shu tahoratxonada ko'rishini hech kim o'ylab ko'rmaydi. Ko'pchilik qo'rqoq bo'lib qoldim, balon bo'ldim, piston bo'ldim, u yerim uchyapti, bu yerim tushyapti deganlar ko'p bu tahoratxonada bo'ladi. Nima uchun? Chunki u yer iflos joy, chiqindilar bor joy va jin shaytonlar o'sha yerni yaxshi ko'rishadi, shu yerda to'planishadi. Shuning uchun tahoratxonaga kirayotganda Rasul akram alayhissalotu vassalom a'udhu bi kalimatillahi tammati minal khubuthi val khaba'isi deb kirganlar. Khubuth degani erkak jinlar degani. Khaba'is degani urg'ochi jinlar degani.
bularni hammasidan Allohdan panoh tilayman deb chap oyog'ini oldin qo'yib kiradi. Bizda o'shunaqa poklanish kerak bo'lgan iflos boshqa ishlarga, boshqalarga chap taraf nima qilingan, tayin qilingan. Chap oyoq, chap qo'l, chap taraf o'shunaqa ko'ngilsiz narsalarga. Pokizalik, ozodalik, xayr baraka, yaxshi niyat o'ng tarafga. Ana chap oyog'ini oldiga qo'yib kiradi. Bu yog'i xalo odoblari kitoblarimizda hammasi nima qilingan? Aytib o'tilgan, unga rioya qilinadi. Ana yana qaytib chiqayotganda o'ziga yarasha uni ham duosi bor. Unda g'ufronaka deyiladi. G'ufronaka degani Allohim, men sening mag'firatingni tilayman degani. Chunki xaloda bo'lgan paytda odam zikr qila olmaydi. G'aflatda qoladi. Uni ustiga halidaqa holatlar bor, jin bor, shayton bor, boshqa bor. Ana o'sha paytda ba'zi bir g'aflat holati sodir bo'lib qolgan bo'lsa, mandan zikr qila olmay kamchilik o'tgan bo'lsa, o'zing meni mag'firat qilgin degan bo'ladi. Mana shu holat. Endi kim xohlasa boshqa millatlarni ko'rsin, shu ma'noda nimasi bor? Hech narsasi yo'q. Bizim mukammal ummatligimiz mana shunda. Biz mukammal ilohiy ta'limotni odamlari ekanimiz, ergashuvchilari ekanligimiz, baxtli saodatli ekanligimiz mana shundadir. Ana mana shu holatni demak biz yaxshi bilishimiz kerak. Bolalarga ham o'rgatish kerak. Multfilmlar bor. Toratxonaga borsa eshik ochilmaydi. Nimaga ochilmayapti desa, duosini o'qimasang ochilmaydi deydi. Keyin duoni yozadi, o'qisa eshik ochiladi. Bolachalarga shuna qilib o'rgatishgan. Chiqayotganda ham haligi gap. Multfilmda qilib qo'ygan sunnatni duoni o'rgatadi bolalarga. Bolalar shuna qilsa oson o'rganishadi. Ana mana shu narsalarni qilish kerak. Undan keyin nima bo'ladi? Undan keyin tahorat qilinadi. Qarang. Mana shundan keyin tahorat poklikka o'zini uradi menda. Tahoratni odoblari boshqalari o'tgan fiqhda o'rganganmiz, hadislarda o'rganganmiz. O'sha odobga, o'sha ko'rsatmaga farzini, vojibini, sunnatini, mustahabini o'rniga qo'yib tahoratni qiladi. Biz munosabat bilan bo'layotgan zikrni o'rganyapmiz. Bu munosabatni zikri qanaqa? Tahorat qilib olgandan keyin, tahorat qilib olgandan keyin. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deydi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarining muborak hadislarida aytadilarki, kim yaxshilab tahorat qilib bo'lgandan keyin mana shu duoni o'qisa, shahodat kalimalarini aytsa, unga birdaniga jannatni 8 eshigini hammasi ochiladi. Xohlaganidan kiradi deydilar. Oson narsa. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Tamom. Qarabsizki, 8 eshiklik jannatni hamma 8 ta eshigi ochiq, xohlaganingdan kir. Bu degani nima degani? Bu degani demak shu ishni qilgan odam o'sha narsaga haqdor bo'ladi. Ana shunday bir buyuk maqomga erishadi. Ana orqasidan Allohumma ij'alni minat tawwabin va ij'alni minal mutatahhirin bir rivoyatda kelgan. O'sha tahoratdan keyin Allohim meni sertavba bandalaringdan qilgin. Va pokiza, pokdamon, pokiza yuradigan Tohir, pok, ozoda bandaringdan bo'lishimni nasib etgin degani. O'zi tahoratni qilib olib, yana tahoratni so'rayapti. Ana bu juda go'zal narsa. Nihoyatda buyuk bir maqom bo'ladi. Undan keyin mashoyixlarimiz alohida e'tibor berishadiki, tahorat qilib olgandan keyin 2 rakat shukru vuzu degan namoz o'qish nihoyatda fazilatli ishdir. Shukru vuzu degani tahoratni shukri. Tahoratni
arabchada vudu deyiladi. Ana o'sha vuduni qilib olganini o'zi katta baxt. Shunga shukr qilib 2 rakat namoz o'qib qo'ysin. Ana u Allohga qurbatga, yaqinlikka sabab bo'ladi. Bu amalni hujjati nima? Qayerdan olingan desa, bu Rasululloh alayhissalotu vasallam sunnatlari. U kishining hadislaridan olingan. Bir kuni O'zot va barakot alayhissalotu vasallam Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ni izlab qoldilar, chaqirtdilar. Qani buyurar, kesin, aytinglar. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu keldilar. Kelibdilar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, sen qaysi amaling bilan mandan oldin jannatga kirding dedilar. Sen qaysi amaling bilan mandan oldin jannatga kirding deyaptilar. Qachon kirsam, oldimda seni oyog'ingni shipillagani eshitiladi. Shitir-shitiring eshitiladi. Bugun ham kiruvdim, yana eshitilyapti. Mana oldimda ketyapsan. Nima siring bor dedi. Shunda Hazrati Bilal, hech narsa yo'q. Hech narsa yo'q, ammo qachon azon aytsam, 2 rakat namoz o'qib qo'yaman. Qachon tahorat qilsam, tahorat qilib bo'lganimdan keyin 2 rakat namoz o'qiyman, dedilar. Ha, o'sha ikkovi ekan dedilar. Ha, o'sha ikkovi ekan dedilar. Ko'ryapsizlarmi? Hazrati Bilalni Rasululloh alayhissalotu vasallamdan oldin jannatga kirib yurishiga shukr o'zi o'qiganlari sabab bo'lgan ekan. Ana shuning uchun tahorat qilganda juda oson narsa. Yengil 2 rakatni o'qib qo'yiladi. Haligi buyuk maqomga da'vogarlik qilsa bo'laveradi keyin. Allohning o'zining marhamati keyin o'zi bu narsani demak joriy qilsa qilib qo'ygan Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning tillari bilan hadislarida bayonini qilib qo'ygan. Mana ko'ryapsizlarmi? Har bir maqomni o'zining zikri bor. U zikr, u zikr dunyodagi eng yaxshi zikr. Hech kimda yo'q bo'lmagan bo'lmaydigan zikr. Faqat eng buyuk saodat sohiblari ummati Muhammad alayhisolatu vassalomlar siz bilan bizga nasib qilgan baxt, saodat, xayr, barakadir. Alloh subhanahu va taolo barcha munosabatlardagi zikrlarni yaxshi o'rganib, ixlos bilan ado qilib, ularga va'da qilingan mukofotlar, ajrlar, maqomlarga erishib borishimizni nasib etsin. Barchalarimizning qalblarimizni zikr bilan orom olishini nasib etsin. Zikr bilan qalblarimizni poklanishini nasib etsin. Zikr bilan qalblarimizda Allohning muhabbatidan boshqa narsaning muhabbati qolmasligini nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahim.